Assalomu alaykum, sotiladigan uylar kanali obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatayotgan yurtdoshlar. Bugun Buxoro shahridan sotilayotgan 3 xonali kvartiralarni 10 tasini bitta videoga jamlab sizlarga taqdim etyapmiz. Narxlari juda ham arzon, kirib yashasa bo'ladigan holatda va yaxshi remontliklari ham bor. Narxlarimiz 32 ming dollardan to 52 ming dollargacha, o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar, barchasi o'z narxiga yarasha kvartiralar. Qaysi biri ma'qul bo'ldi, kommentariyada yozib qoldiringlar va ko'proq ma'lumot kerak bo'lsa, videoni YouTube ga chiqishdan oldin kvartiralarimizni ko'rmoqchi bo'lsalaringiz agar, pastdagi birinchi kommentariyadagi mana shu so'zning ustiga bosib, Telegram guruhimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlarni ko'p kuttirib o'tirmaymiz. Har doimgidek, ming bora eshitgandan bir bora ko'rgan yaxshi. Qani videoni ko'rishni boshladik. Buxoro shahrini yaxshi lokatsiyalardan birida joylashgan 3 xonali kvartiramiz arzon narxda sotuvga qo'yilyapti. Ustida 5-chi qavatlari bor. Kvartiramiz o'rtada joylashgan, uglovoy emas. Eshikdan kirishimiz bilan koridor, maydoni 75-76 metr kvadrat atrofida, proyektda 2 tomonlama skvazno, 2 tomonlama balkonlari bor. Remont yaxshi holatda kirib yashasa bo'ladi. Kirishimiz bilan o'ng qo'lda kvartiramiz birinchi xonasi, detski xona bu yerda aslida. Bitta shu yerda asfalt qilib olsalaringiz bo'ldi, lekin sastayanasi juda ham yaxshi holatda. Derazalar yog'och derazalarga almashgan. Bu yerda yotoqxonamiz, yotoqxonamizning devorlari aboy, tegilmagan, yaxshi holatda turibdi. Oldinda 3 qavat balkoni bor, balkonni xonaga qo'shmaganlar alohida turibdi. Ichidagi bu yerdagi jihozlar olinadi. Kvartiramizda qoladigan narsalar pardalari, qandillari va mana bu kichkina gilamchalari qoladi. Katta gilamlarni oladilar. Bu kvartiramizning 3-chi xonasi, mehmonxona, anchagina katta. Devorlari o'z vaqtida juda ham sifatli gulli abo'ylardan qilingan, zolotisti svetda chiroyli chiqqan. Derazalarimiz yog'och derazalarga almashgan. Kelib manzarani tomosha qilsalaringiz ham bo'ladi. Bu yoqda 32-chi maktab bilan 8-chi maktab bilan juda ham yaqin joyda joylashgan. Gulliverni ko'chasida maktab, bozor, bog'cha, magazinlar hammasi yaqin joyda, Pritaskid masjidiga yaqin. Semog'ning yoni bilan shunday kirib kelsalaringiz bo'ladi. Sanuzul xonalarimiz ham razdelni ekan. Bu yoqda hojatxonasi, ular o'rtacha holatda. Unitaz almashgan asosiysi. Bu yoqda yuvinish xonasi devorlari kafil qilingan ekan. Bu yoqda ham holati yomon emas. Oshxonamiz tomonga o'tadigan bo'lsak, oshxona tomonidan kuxona garniturlari qoladi, ugaloklarini oladilar. O'zlaringizga o'tirib choy ichadigan zona taxlab olsalaringiz bo'ladi. Kuxnamizda gaz plitamiz bor, vitishkasi bor, xolodilniklarni oladilar. Mana bu mebellari qoladi. Yana takrorlayman, uy egalariga pul juda ham zarur bo'lgani uchun arzon narxga tezroq sotyaptilar. Ulgurib qolinglar. Shunaygina shahar markazida joylashgan, ustida 5-chi qavatlari mavjud ushbu kvartiramiz sotuvda. Bu tomoni videoskib ketadigan yo'l. Arzon narxda 3 xonali kvartira so'ragan mijozlarimiz uchun O'zbekim to'yxonasining orqasida joylashgan domimizdan 3 xonali kvartiramiz sotuvga qo'yilyapti. Mansardda kvartiramiz, asosiy kiravish eshiklari, ko'rib turganlaringizda kirganimiz bilan kvartiramiz anchagina katta holi, kvartiramiz barcha hujjatlar joyida va to'liq remont qilingan. Bu yerda birinchi xonamiz, ya'ni yotoqxonamiz, родительский спальня, kattaroq yotoqxonasi. Bu ko'rib turgan joyimiz endi как ishda aytsa hol i plus mehmonxonasi, chunki anchagina katta, faqat освещениесi o'zi qo'yib beriladi, undan keyin вообще juda ham chiroyli ko'rinadi. Oq rangdagi klassik eshiklardan foydalanganlar. Bu yerda kvartiramizning oshxonasi, oshxona oldida esa yana bitta xonamiz bor. Bu yerda esa sanuzel xonasi. Sanuzel xonasi to'liq kafil qilingan. Bu yerda dush va kabina qilib taxlab qo'yganlar. Kvartiramizning barcha hujjatlari joyida. Kuni garnitur qo'yish uchun partikulari terilgan, dog' konturni kachorlar bor, ishlaydi hammasi, gazlar podключение bo'lgan. Bu yerda esa kvartiraning 3-chi xonasi. Bu xonasi ham anchagina katta, narxi arzon. Kimga qiziq bo'lsa agar pastki nomerlarimizga bog'lanib kelib ko'rib barakasini olishlaringiz mumkin.
Buxoro shahar Chevar chorrahaga yaqin joyda qurilgan 4 qavatli vetrenli panelli domimizni 3-chi qavatidan 3 xonali remonti o'rtacha yaxshisa bo'ladigan juda ham arzon narxga kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Tepalarda 4-chi qavatlari bor. Kvartiramiz o'rtada joylashgan, uglovoy emas. Kirishimiz bilan to'g'rida kvadrovkasi, chap qo'limizda 2 xonalari, o'ng qo'limizda mehmonxonasi va o'ng qo'lda yana alohida-alohida bo'lgan sanuzil xonalari va to'g'rida oshxona balkonlardan iborat kvartiramiz ichidagi barcha jihozlar bilan birga berilyaptilar. Asosiysi kvartiramizni barcha derazalari plast 2 qavat shishali derazalarga almashgan. Qolganini o'zlaringiz xohlasangiz bitta assist qilib olasizlar yoki shu turishida bemalol 1.5 million 2 million atrofiga ijarachi qo'ysalaringiz bo'ladi. Bu ikkinchi xonamizning oldida 3 qavat balkoni bo'lgan. Derazalar almashgan. Issiqlik tizimi markaziy issiqlik tizimida batareyalar ishlab turibdi. Yaxshi holatda. Kvartiramizning umumiy maydoni 75 metr kvadratni tashkil qiladi. Bunda kattagina kladovkasi bor. Bu tomonda mehmonxona qismi. Mehmonxona devorlari o'z vaqtida obod qilingan ekan. Pardalari bor. Pardamiz ortida esa almashgan derazalari Wi-Fi routerlarigacha bor ekan. Davom etamiz. Asosiy kiraverish eshiklari almashgan. Bu yerda sanuzel xonasida devorlari o'z vaqtida kafel qilingan ekan. Unitazlari almashgan. Yo'q, yuvinish xonasi alohida. Smisitil yaxshi turibdi. Devorlari kafel, vannasi yaxshi holatda. Bu yerda oshxonamiz bo'lgan, bu yerda o'tirib choy ichadigan zona tashkil qilganlar stol bilan. Gazimizni shotchiklari almashgan. Mana bunaqa yaxshi holatdagi xolodilnik. Bu yerda esa balkonda kuxniga tashkil qilganlar moyka, gaz plita, suvda ichishkalari bor va kuxniga naborlari bilan birga. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilinglar. Narxidan o'zgina kelishiladigan joy bor. Ushbu 3 xonali kvartiradan sotuvda narx qanchagina arzon. 5 qavatli panelli domni 4-chi qavatidan 3 xonali 75 metr kvadrat maydonga ega bo'lgan kvartiramiz sotuvga qo'yilyapti. Dom vetrenda turibdi. Kvartira o'rtada joylashgan, ikki tomonlama. Kirishimiz bilan to'g'rida kladovka, o'ng qo'lda mehmonxonasi, bu yerda yotoqxona, bu yerda detski xonalari joylashgan sanuzel xonalari alohida-alohida. Kvartiramiz yaxshi holatda turibdi. Ichidagi barcha jihozlarda qoladi. Pardalar qilingan, konditsioner, televizor va bunaqa eskiroq bo'lsa ham mebellari bor. Devorlari o'z vaqtidagi gul qog'ozlardan qilingan. Mehmonxonasini ko'rib o'tdik. Bu yerda kladovkasi aytib o'tganimdek, mana bu yerda yotoqxonasi, yotoqxonaning oldida 3x1 ochiq balkonlari bor. Issiqlik tizimi sentralni ishlab turibdi. Anchagina issiq kvartiramizning o'zi ham. Bu yerda oxirgi 3-chi xonamiz, ya'ni detski xona joylashgan. Mana bu yerda alohida bo'lgan hojatxona qismi. Unitazlar almashgan, devorlar 50% kafel bo'lgan. Bu yerda bo'lsa alohida yuvinish xonasi turibdi. Oxirida kvartiramizning oshxonasi va 2-chi balkon. Oshxonani 2-chi balkonga chiqarsalaringiz, bu yerni yana bitta xonada foydalansalaringiz bo'ladi. O'zi oshxona o'zini joyida turibdi. Moyka, gaz plitalari bor va bu yerda 2-chi 3x2 bo'lgan balkonimiz joylashgan. Kvartiramiz joylashgan joy Buxoro shahar Pridaskiy ko'chasi, Aventur Ismoil Guruxni orqa tomoni yoki ofisimizni, ya'ni 7 go'zalni orqa tomoni desak ham bo'ladi. Ofisimizga yaqin joydan. To'rt qavatli vetrenli yangi g'ishtli domni 2-chi qavatidan o'rtada joylashgan 3 xonali kvartira sotuvga qo'yilyapti. Maydoni 86-88 kvadrat atrofida. Kirishimiz bilan to'g'rida razdelni sanuzel xonalari, o'ng qo'lda kattagina mehmonxonasi, barcha jihozlari qoladi. Asosiysi 2 tomonlama proyektli skvoznoy, konditsioner, televizor, yumshoq mebellar bor. Oyoq tayirlar laminat qilingan. Kiraverishda prixoshka o'rnatilgan. Chap qo'lda kattagina yotoqxonasi, issiqlik tizimi markaziy issiqlik tizimga ulangan. Manzili texnologik yotoqxonalar deb da. Chap qo'lda 3-chi xonamiz, detski xona sifatida foydalanilgan. Bu yoqda yuvinish xonasi, devorlari kafel bo'lgan hamma yo'g'i. Bu tomonda bo'lsa hojatxonasi joylashgan. Bu yoqda katta oshxonamiz, uy bekalarimiz uchun shinamgina o'tirib choy ichadigan zona qilingan. Xolodilnik, kuxnigarni tut barchasi mavjud. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilib kelib ko'rsalaringiz bo'ladi. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Buxoro shahar 6-mikroyon Orientir Madina magazini orqa tarafda joylashgan.
32 maktabni oldi. Yangi qurilgan 6 qavatli g'ishtlik to'mizni 4-chi qavatidan 3 xonali yevro ta'mirlangan kvartira sotuvga qo'yilyapti. Kvartiramiz umumiy maydoni 100 metr kvadratni tashkil etadi. Xonalar aloqta-aloqda. Kirganimiz bilan kvartiramizda anchagina keng prixojisi. Kvartiramizda isitish tizimi choplopol rekurovkasi. Proyektini tushuntirib o'taman. O'ng tarafimizda proyekt bo'yicha kvartiramizning birinchi xonasi. İçki eşikleri emdeyip. Proyekt iki taraflama, skvazno proyekt. Domuz vetrini turup duyusu. Oyuqtaya turup laminat kılıngan. Mesela kapataloşini kvartira. Yolda ise proyekt boyunca kvartiramızın ikinci konası. Turup abo kılıngan. Yunus konası ben hocat konu kısmı aloqta aloqta. Yolda kvartiramızın hocat konası. Oyuqtaya gece turup kafirik ederle. Yolda ise kvartiramızın Yunus konası. Kvartiramız sonraki konasını koştuk ötemez mi? Kvartiramız üçüncü konası. Derezeler yakışık iki kaldı. Plaz derezelerden. Domlu oldu. İki tane makta bohça mevcut. İlk kvartiramız oşkona kısmı. Oşkona kısmı da kaç yıllık rovkası. Tuyuluk kafir kılınca. Kuhunu garnitur için kafirden farklı tuyurluğa yıkarlar. Bana şu kvartira üç konalık dörtüncü kavar. 100 metre kvadrat. Kimi yakışık olsa pastaki rakamlarımız kadar ocağı kılınca. Yangi g'ishtli domni birinchi qavatidan 3 xonali kvartira izlayotganlar uchun ushbu yevro ta'mirdan chiqqan kvartiramizni ko'rsatib o'tamiz. Devorlari hamma yo'q, moyshiya bo'y qilingan, koridor, oshxona, vanna, toilet qismi yo'q, tayyorlanadi, tepli pol, usti kafil qilingan. 3ta xonamiz mana ketma-ketlikda turibdi. Birinchi xonamizdan ko'rishni boshlaymiz. Tepalariga juda ham chiroyli ishlovlar bergan ekanlar. Yorug'ligi, balandligi uchun kameraga shunaqa ko'rinayapti. Trenddagi qandillar ilingan, pardalar qilingan. Oyoqta ayladınız, tepli pol ama yok. İçki eşikler var mınaka, zakazına eşiklerden devam etmemiz. Ama yolda koridorda tepli polun boş karı tızını. Bu tamamda sanuzul okur dese, ikçem yine hoş konaklı koyganla. Umumi maydanı 90 metre kvadratga yakın. Bu kvartiramızın ikinci konası. Konaları hamas uçuyam katta katta. Okurda da üçüncü konamız. Tepalarga gipsa karton o'rtasiga natijani patolog qilganlar, devorlarimiz hamma yo'q, moyshiya bo'y, oyoqtaylar tepli pol ustidan laminat qilingan. Oshxonamizda dvux kontrda kotel o'rnatib qo'yilgan, kuxuni garnitur bo'ladigan qismini kafil qilganlar, derazalar ikki qavat shishali plast derazalar, oshxonamiz ixchamgina. Mana shu oshxona. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilinglar. Narxidan o'zgina kelishiladigan joyi bor. Kvartiramizning manzili Buxoro shahar 6-chi mikrorayon. O'zbekim to'yxonasi orqasida qurilgan 4 qavatli g'ishtli domni 1-chi qavatda joylashgan. Sanuzel qismida turimiz unitaz, rakvina, oyna va mana bunaqa unitazlar o'rnatilgan. To'y spunisi vanna. Devorlarimiz kafil. Mana shu kvartiramiz sotuvda. Tayyor. Kirib yashaydigan kvartira so'ragan mijozlarimiz uchun 1-qavatda joylashgan 3 xonali yangi g'ishtli domdan kvartira chiqqan. Assalomu alaykum. Asosiy kiraverish eshiklaridan kirganimiz bilan kvartiramizning anchagina katta prixojka qismi, chap tomonimizda kvartiramizning oshxonasi, chap tomonimizdan xonasiga o'tiladi, yo'lak oxirida 2-chi xonamiz, to'g'rimizda esa mehmonxonamiz. Bu tomonda yuvinish va hojatxonalar alohida-alohida qilingan, oyoqtaylar to'liq laminat qilingan, devorlarga esa moyshiya bo'ylardan ishlatgan ekanlar. Oshxonasidan ko'rsatish boshlaymiz kvartiramizni. Hightech stildagi MDF eshiklardan foydalanganlar. Domimiz to'liq foydalanishga topshirilgan. Kvartiramizning barcha hujjatlari joyida, faqat naqd pul asosida sotiladi. Bu tomonda kuxunni garnitur qilib qo'yilgan, gazli plitalar o'rnatilgan, dux kontrni kotchollari bor, mebel bilan obshlyats qilib qo'yganlar, ishlab turibdi barchasi, rabochiy sostoyaniyada. Xonalarda radiatorlari bor. Bu tomonda o'tirib ovqatlanadigan zona qilganlar, bu tomonda esa ovqat pishiradigan zona qilib taxlagan ekanlar akamiz. Endi mehmonxonasini ko'rsatamiz. Bu yerda anchagina katta mehmonxonasi. Sharqona uslubda ta'mirlaganlar, tepalarda ichki glazlar ilingan, bu yerda jaluzi pardalar qilingan, radiatorlar ham ishlab turibdi. Bu yerda esa sanuzel, ya'ni hojatxonamiz to'liq kafil qilingan, tepalarga natijani patolog qilib qo'ygan ekanlar. Bu yerda esa yuvinish xonasi. Bu
Doğumda ikinci konası kvartiramız, yani bolalar yatağı konası ve şu konadan açık balkonuya çıkıladı. Açık balkonumuzdan 3 metre kvadrat. Yulak okurda ise kattalar yatağı konası. Kim geç şu körüp dururken kvartiralarız kızık boşa gel. Paski nomerlerimizle boğlanın. Bemal ol, tölük ve rok malumat oluşlarız. Mümkün etborlarız için rahmat. Qadirli kuzatuvchilar, ayni damda 1-qavatdan 3 xonali kvartiramiz syomkasiga kelganimizda zal nimadan podest tomonidan asosiy kiraverish eshigi kirganda prixoshka qo'yganlar. Kirishimiz bilan chap qo'lda kvartiramiz detski xonasi. Xo'p, jihozlarni kelib ustida aytib eshitasizlar. Hozir ba'zi bir jihozlar qoladi, ba'zi birlardan olinadigan holatdagi narxini qo'yyapmiz. Detski xonasida maxsus mebellar bor ekan, zakazmay bo'lgan. Bu yoqda yotoqxona qismi. Hamma yo'q, aboy qilib chiqilgan. Bu yoqda kladovkasi, bu yoqda mehmonxonasi joylashgan. Mehmonxonamiz chiroqini yoqamiz. Ustrasi 2-3 xil rangda yonadi ekan. Bu yoqdagi stol stullar chiqadi, derazalar almashgan. Devorlar aboy. Bu yoqdagi qimmat gilamlar to'shab qo'ygan ekanlar. Bu yoqda sanuzel xonasi. Devorlar hamma yoqi kafil bo'lgan. Vanna, zakvina, unitazlar o'rnatilgan. Bu yoqda kvartiramızın oshxonasini joyi bo'lgan. Oshxonada o'tirib choy ichadigan sharoit taxlaganlar. Bu yoqda xona garnituri yarimi, qolgan yarimi balkonga chiqarilgan gaz plita, vitishka, moyka ham shu yoqda. Duv kamina, xolodilnik bor. Balkonimizdan orqa eshikka chiqsa bo'ladi. Orqa tomonda ham mashina qo'yadigan kattagina joyi bor. Kelsalaringiz ko'rasizlar. Manzili Buxoro shahar Sharq 2 Chevar chorraha oldida joylashgan. 5 qavatli yangi qurilgan g'ishtli domni 4-chi qavatidan 3 xonalik 86 metr kvadrat maydongiga kvartiram sotuvga qo'yilyapti. Proyekti 2 tomonlama. 3ta xonasi chap qo'limizda turibdi. To'g'rida sanuzel xonalari, o'ng qo'lda oshxonasi bor. Tepalariga natijaviy patologda juda ham chiroyli ishlovlar berilgan. Devorlarimiz moyisha bo'y qilingan, oyoqdagi laminat, turetski radiatorlar o'rnatilgan. Chap qo'lda kvartiramizning mehmonxonasi, kattagina xona. Devorlarga juda ham chiroyli zamonaviy aboylarda ishlovlar berilgan. Tepalariga high-tech ko'rinishdagi natijaviy patologlar va mana bunaqa trenddagi qandillar ilib qo'yilgan. Derazalarimiz 2 qavat shishali plastik derazalar, batareyalar turibdi. Pastda detski planshetkalar tashkil qilib qo'yilgan mana. Manzili 7-chi mikrorayon, bog'chani orqasida joylashgan. 7-chi mikrorayonda bitta o'zi bog'cha bor, davlatning bog'chasi. O'shani orqasida turibdi. Bu yoqda 2-chi xonamiz. Juda ham chiroyli qilib ta'mirlangan, tepasini adnatonni natijaviy patolog qilgan, ichki eshiklar oq zakazmay eshiklardan. Bu yoqda so'nggi 3-chi xonamiz. Bu yoqda ham gullik aboylar qilganlar, detski xona qilsalaringiz bo'ladi. Bu yoqda hojatxonasi, devorlari kafil bo'lgan, suv istitgichini boiler o'rnatganlar. Bu tomonda bo'lsa yuvinish xonasi alohida. Simsitillari, vannasi, vakvinalari mavjud. Tepasiga natijaviy patolog qilgan ekanlar, chiroyli chiqibdi. Va oxirida oshxonamiz. Oshxonamiz juda ham katta, xuddi 4-chi xonada bir tomonni kuxuniga ham to'tib qilsalaringiz, bir tomonda o'tirib choy ichishga bemalol katta joy qoladi. Dvux kontrni katyol o'rnatib qo'yilgan. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilib kelib ko'rsalaringiz bo'ladi. 5 qavatli g'ishtli dom 4-chi qavatda joylashgan 3 xonali kvartira. Avtobuski dizaynda ta'mirlangan 3 xonali kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Eshikdan kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda 2 pallali eshikli kattagina zal, 2-chi xonamiz, 3-chi xonamiz, oshxona, alohida sanuzel xonalardan iborat. Hamma yo'q, moyisha bo'y qilingan ichki eshiklarimiz zakaznoy MDF eshiklardan. Zalimizni ko'radigan bo'lsak, kattagina juda ham chiroyli high-tech qandillar ilganlar. Konditsioner uchun joy, rezetkalar o'rnatilgan, batareyalar o'rnatilgan. Davom etamiz. Atroflarda har xil rang do'nadigan bichiklazlar qo'yganlar. Gipsokarton 2 qavatli I+ o'rtada natijaviy patologda ishlov berganlar. Oyoqtaylarimiz hamma yo'q, laminat. 2-chi xonamizni ko'ramiz. Bu xonamiz ham kattagina. Kvartiramizning o'zini maydoni katta, 95 metr kvadrat. Jalizu pardalarini zakaz qilganlar qo'yib beradilar. 2 qavat shishali plast derazalarimiz turibdi. Turetski radiatorlar o'rnatib qo'yganlar. Davom etamiz. Oxirgi 3-chi xonamiz. Bu xonamiz ham anchagina katta. O'zi katta-katta xonali 2 tomonlama proyektli kvartira izlayotganlar uchun juda ham ma'qul keladigan variant bu.
Xonalarda anchagina katta. Kesalaringiz ko'rasizlar. Bu yerda kattagina oshxonamiz. Zakazni kuxuni garnituralarimiz qo'yilgan. Bir tomonda o'tirib choy ichadigan sharoit qilsalaringiz bo'ladi bemalol. Dvox kontrni katyol ham qo'yilgan, ishlab turibdi. Gaz plita, vitishka, moyka va stiralka uchun pastada joy qoldirib o'tganlar. Bu yerda kvartiramizda yuvinish xonasi. Devorlar ham yo'q, kafil bo'lgan. Mana bunaqa qimmat smisitlar o'rnatganlar. Vanna va kabinalar pastda. Mebelni va mana bunaqa sensorli oynalarimiz mavjud. Va oxirida hojatxonasini ko'rsatib o'taman. Kvartiramizning manzili Buxoro shahar Dinamo Kalisi oldida, o'zimizning ofisni oldidagi yangi domladan nasos o'rnatgan ekanlar. Xo'p, Chexov sport zalini ustida joylashgan 3-qavat 3 xonali avtotik dizaynda ta'mirlangan kvartiramiz sotuvda. Buxoro shahar 7-chi mikrorayonda qurilgan 7 qavatli liftli domlani 2-chi qavatida liftlar ishlab turibdi. 2-chi qavatda joylashgan 3 xonali 75 metr kvadratli kvartiramiz sotuvga qo'yilyapti. Kvartiramiz yevro ta'mirda, ko'plab jihozlari qoladi. 7-chi mikrorayonni yonidagi bog'chani oldida joylashgan vetrinli domdan uglavoy emas, o'rtada. Ko'plab jihozlari qoladi aytib o'tganimda, kiraverishda prixozhka qo'yganlar, chap qo'lda oshxonamiz. Bu yerda kiradigan bo'lsak, bu chap qo'limizda kvartiramiz kattagina yotoqxonasi detski qilganlar. Shkaflari, mebellari qoladi, texnikalarini, ba'zi birlarini oladilar. Chiroyli qandillar ilingan, davom etamiz. Bu yerda o'ng qo'lda kattagina mehmonxonasi, domimiz, vetrinli kvartiramiz proyekti 2 tomonlama. Bu yerda ham shkaflari bor, gilamlar to'shalgan, derazalar 2 qavat shishali plast derazalardan. Davom etamiz. Bu yerda sanuzelimiz o'zi aslida razdelni bo'lgan. Bitta qilib, katta qilib taxlagan ekanlar. Unitas, vakvina, kattagina vanna devorlari kafil qilingan. Kir mashinani olamiz dedilar. Suv istikichlari bor. Oyoqda laminat. Bu kvartiramizning 3-chi xonasi o'zi aslida bu yer detski bo'lgan. Bu yerni spalna qilib o'zlariga mos qilib taxlab bo'lganlar. O'zlaringizning tablaringizga mos qilib sizlar ham taxlab bo'lsalaringiz bo'ladi. Oxirida oshxonamizni ko'rsatib o'taman. Oshxonamiz ixchamgina. Oshxonamizda dvox kontrni katyolimiz bor, ishlab turibdi. Gaz plita, vitishkalari bilan va kuxuni garnituralari mavjud. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilinglar, narxidan ozgina kelishiladigan joyi bor.